Ustiga soati o'nda savobi janozaga boraverasan. Yosh, qari, ertaga Hamishullanikiga savobi janozaga. Ye, kelinglar, kelinglar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Hamid aka bandalik ekan. Lekin bitta narsani tushunmadim. Nimaga gul sharla qo'yib qo'ygansiz? Tor yo'q bola, qanaqa bandalik, nafasingni siqqil. To'y qilyapman, qizimni chiqaryapman man, e? Janoza deb eshitdik-ku. Janoza degan bizga. Kim aytgan uni? Uzr, ming bor uzr. Janoza deb eshitibman, to'y ekan. Kayfchilikda endi san ijod. Hamid chuvallarnikiga to'y ekan. Janoza emas ekan.